Ya, ular reklama qilish kerak. Qanaqa? Korischi? Ya. 내게 울 수 없을 거라고. San korischa emas, tailandcha qilib qo'yapsan. 이젠 그럴 수 없다고. O'xshata olmayapsan. Uni bilmadim, uni uch kishini oldida cho'milish g'alati bo'lyapti. Chichvar. Ha. Nima bu? Reklamalarda shunaqa qiladi-yu, qizlar. Yuvoling, yuvoling. Keraksiz tursilarim tushmayaptimi? Yo'q. Keraksiz shampu bu qazg'oq bilan sochni mustahkam qilish uchun zo'r. Shuncha aytyapti. Hop, Doktor Ruter degan shampu, keraksiz bu ham. Buni ichida kerakli vitaminlar juda ham ko'p. Buni har xil hidi bor, hidlari. Mua. Nimaga foyda bu? Oyoqga. Boshga, sochga foyda. O'sha nimasiga? Yo'q, qazg'oq qilmaydi, и sochga объем beradi bu. Soch to'kilayotganlar ham mana shundan foydalanishi kerak. Keraksiz. Eng zo'r tanlov. Ay.